Digosh, Hop. Degan aytaymi? Ammo yurakdan javob berasan. Hop. 40 yildan beri do'stmiz, a? Hop. Aramizga qancha qancha dugonalar keldi ketdi. Lekin biz qiyomatli do'stmiz. Albatta. Endi qiyomatli do'st har tomonlama sinalgan bo'lishi kerak ekan. Shunaqa. Mabodo iloyim Alloh kechidan bersinu, o'lib qolsam. Mani orqamdan kelib yig'laysanmi? Tushundimisan? O'lib qolsang nima qilaman bor? Borib bilmaysan-ku. Dugonam keldi deb kutib olmasang nima qilaman borib man? Mani ruhim hamma narsani sezadi. Yo'q. Ko'rib turaman kim yig'layapti, kim ketyapti deb. Ammo lekin bitta nimam bor yuragimda. Ha, nimang bor? Shu man o'lgandan keyin tezroqqina sani olib ketaman da. Nima qilasan mani olib ketib? Zerikib qolaman man. Yo'q, shu shu. Man ketaysan, yayrab bitta yashnab yurgin. Bo'lmaydi. Yomonligingni qara. Ko'rdingmi, san qiyomatli do'stmiz ekansan. Ha, bo'pti, boraman. Potag'ingga borsam bo'ldimi? Yo, ta'ziyangga ham qatnashishim kerakmi? U dunyoga ham borishing Oy, kerak. Oy. Keyin shu videoni o'chirib qo'y, juda qo'rqityapsan mani. Sani video qilib turgandim. Jiplasi.